Salom do'stlar, bugun sizlar bilan Zombie Catchers o'ynaymiz. Bunda buni bosamiz, playni. Mana shu zombilarni tutamiz. Loading, ozgina kutamiz. Yaxshi, yaxshi. Ozgina kutgani bu bizga kerak emas. Qaranglar, bu zonasini ochganman. Bularni bunga qo'yib tashlaymiz va yana o'ynashga ketamiz. Swampni o'ynaymiz. Boshda buni bosib qo'yib, Swampni o'ynaymiz. Catch zombie. Okay. Kiramiz va tushamiz pastga. Catch zombies yurimiz va mana shuda miya tashlaymiz va bu yoqqa o'tib turamiz. Va u chiqdi. Bu yoqqa qaraymiz va tutamiz. Yeah, tutdik. Bu zombilarni nima qilamiz bilasizlarmi? Bu zombilardan сок qilib odamlarga sotamiz. Сок. Bu yerda to'rttasi bor ekan. Vau, zo'r. Endi bu yerga miyalarni tashlab bitta-bittadan tutamiz. Va tutdik. Stop. Sal buyoqroq yuring. Tutildi. Yeah. Bu yoqqa o'tib buni bosib turib tutamiz. Buni ham tutamiz. Yeah, tutildi. Va bu yoqqa o'tdik. Va bu yerga buni tashlasa bu chiqadi. Buni tutamiz boshida va bittasi qoldi. Va buni ham tutdik. Yeah, baby. Catch. Uni tutdik. Wow, 29:30 va bizga yangi rank up ochildi. Claim reward va 10 ta kerakli narsa berdi. Va biz mana shuncha zombi tutibmiz va yana catch yo'q X va catch zombie. Yaxshi. Uzr do'stlar, reklama uchun. Reklamani to'xtata olmadim. Negadir do'stlar. Uzr so'rayman sizlardan. Shuning uchun X boshladik loading. Endi beachdagi zombilarni tutamiz. Tutamiz. Yaxshi tushdik. Catch zombie. Bu yer juda boshqacha orol, Afrikaga o'xshamay, bilmadim. Ozgina yana. Yaxshi. Ikkalasini ham birda tutamiz. Bosib turib ketdi. Ikkita, ikkisini bir o'qda ikki quyonni urdik, ko'rdilarmi? Bir o'qda ikkita zombini urdik va bitta taruzcha. Tutdik. Bu yoqqa o'tamiz. Давайте это. Mana shu ikkita zombini tutamiz. Bittasi. Ko'radigan. Voy, tezroq, tezroq qochib ketma, iltimos. Yo, tutolmay qoldik. Mayli, hech qisi yo'q. Taruzchani tutamiz. Tez yurak chiq. Yaxshi, tutdik. Ye, qochma, qochma. Qochma. Baribir tutdik. Yeah. Yeah, baby. Tutdik do'stlar. Yaxshi. Voy, to'rtta zombi tutdik. Atiga kerak emas va kiramiz. Yaxshi, X kerakmidi? Va bu yerga to'ldiramiz. Bu yerni ham, bu yerni ham. Bularda yo'q hozir menda. Taruzchani va buni to'ldiramiz. Bo'ldi. Mana shuni olib qo'yaylik, kerak bo'lib qoladi 4 million. 2 millionim qoldi. Yaxshi do'stlar. Yes. Bizada 15 dona nima bor? Kerakli. Mayli, mana bunaqa o'ynab ko'ramiz. Qani, bismillah deb ketdi. Bismillah. Nimalar tushadigan? 250 ming pul, keyin bitta anaqa va bitta bo'lib tushdi. Нормально это. Yaxshi do'stlar. Va loading. Nima deydi? Ha, yana 6 ta qo'shish kerak emish. Menda hozir 180 ta unaqa yo'q, 12 ta bor. Do'stlar, hozir bularni ko'ramiz. Bunaqa zombiga gazetalarni, bunaqa zombilarimiz, biza tutgan zombilar. Gazetada nima bo'libdi? Qani, qancha yulduz? Ko'raylik. 2 ta yulduz, 3 ta, 4 ta, bunga 2 ta, bunga 5 ta. O. Bunga 3 ta va bunga 2 ta. Demak, mana shu 5 ta qovoq, nima desam bo'ladi? Semiz yoqibdi, do'stlar. Endi qachon bo'lar ekan? Bularni ko'paytirib tez-tez tezlashtirib yuboramiz. Da. Yana yo'q, bu emas. Aha. Tezlashtirib yuboramiz. Bu yo'q, buniki tezlashtira olmaymiz ekan. Yaxshi. Yaxshi. Do'stlar, endi qachon bu to'lar ekan, o'yin o'ynaymiz ekan, voy. Video nima desam bo'ladi? Video sal nima bo'larmikan deb o'ylayapman. Do'stlar, qaranglar, menda nima ochilishi kerak, lekin menda unaqa yo'q. Yaxshi. Qachon endi qachon bo'lar ekan bular? Voy, do'stlar, endi nima qilamiz? Yaxshi, yo'q, o'tirmaymiz bichga. Nima qilsam bo'ladi? Qachon bo'ladi o'zi bular? Uf. Do'stlar, to'g'risini aytaman, ozgina video bo'lyapti. Mendan xafa bo'lmanglar. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Yana shundan o'yin chiqaraman, yana ko'p o'yinlar chiqaraman. Bye bye. Пока.